Bo'laveradi 5, 25, yo'q, 20, 10. 10 bo'lsa, keyin yana 25 ko'payib, yana bir oyda ikki marta bo'lib ketadi-yu. Yo'q, короче, man qarang, bo'la, mana qilaylik. 5-kuni qilaylik. 25-kuni bir qilib turib, yo'q, 5-kuni qilib turib, 25-kun. Ha? Oyda oxiriga bir qilib turib, keyin yana 10 bo'ladimi shunda yo? Ha, 10-kuni qilib turib, keyin yana bir oy, yo'q. Keyingi oyda, ha, keyingi oyda 10-ida. Bo'la, bo'lmasa bunday qilaylik. 5-da qilaylikda, keyin 25. 25-da qilsak, keyin oradan 29 kun o'tgan bo'lam. Yo'q, bo'la. Bo'lmasa har 10-da qilaylik. Yo'q, unda bir oy bo'lib qoladi. Yo'q, bo'la, bo'lmasa har 9 kunda 19 kunda qilaylikda. Ha, bu mana bunday qilamiz. Har 7-da qilib turib, keyin 3-da qilamiz. Yo'q, to'g'ri kelmayapti ya. Bo'laveradi 5, 25, yo'q, 20, 10. 10 bo'lsa, keyin yana 25 ko'payib, yana bir oyda ikki marta bo'lib ketadi-yu. Yo'q, короче, man qarang, bo'la, mana qilaylik. 5-kuni qilaylik. 25-kuni bir qilib turib, yo'q, 5-kuni qilib turib, 25-kun. Ha? Oyda oxiriga bir qilib turib, keyin yana 10 bo'ladimi shunda yo? Ha, 10-kuni qilib turib, keyin yana bir oy, yo'q. Keyingi oyda, ha, keyingi oyda 10-ida. Bo'la, bo'lmasa bunday qilaylik. 5-da qilaylikda, keyin 25. 25-da qilsak, keyin oradan 29 kun o'tgan bo'lam. Yo'q, bo'la. Bo'lmasa har 10-da qilaylik. Yo'q, unda bir oy bo'lib qoladi. Yo'q, bo'la, bo'lmasa har 9 kunda 19 kunda qilaylikda. Ha, bu mana bunday qilamiz. Har 7-da qilib turib, keyin 3-da qilamiz. Yo'q, to'g'ri kelmayapti ya.